Navbatdagi vaziyat poytaxtimizning Mirzo Ulug'bek tumani ko'pchilik aholi orasida Darxon nomi bilan tanilgan hududda sodir bo'lgan. U yerda 5 ta avtomobil ishtirokida yo'l transport hodisasi sodir etilgan. Mana shu vaziyat bo'yicha ichki ishlar o'zining rasmiy ma'lumotini berdi. Mana 1 2 3 4 5 ta mashina avariya bo'ldi Darxonda. Ushbu yo'l transport hodisasi 19-iyun kuni sodir bo'lgan. Haydovchi boshqaruvidagi Nexia rusumli avtotransport vositasi oraliq masofani saqlamay kelayotgani uchun oldindagi Lacetti'ga urilgan. Lacetti ham o'zini to'xtatib qola olmasdan Matiz'ga, Matiz Nexia 2'ga urilgan va Nexia 2'ning ortidan kelayotgan Nexia 3 ham avtomashinalar qatoriga kirib qolgan va yo'l transport hodisasi sodir bo'lgan. Jarohat olganlar yo'q. Mana shunday vaziyat agar xorijda kuzatilsa, u yerda avtomobil haydovchilar hech qanday stress, depressiyaga tushmaydi, chunki u yerda sug'urta kompaniyalari ishlaydi. Bizda esa arzimagan sug'urta qog'ozi olinadi, ammo uning hech qanday ahamiyati yo'q. Shunchaki inspektor to'xtatganda ko'rsatish uchun ana shu varaqani beriladi. Qolgan paytda u sug'urtaning hech qanday haydovchiga ham avtomobilga ham foydasi tegmaydi. Lekin shunday yo'l transport hodisalari sodir bo'ladiki, bir necha million so'm pul bilan ham ana shu yo'qotilgan insonlarni ortga qaytarib bo'lmaydi.